Один ушел, uzoqroq tur. O'tag'a men senga nima bo'laman naxir gandim? Uzoqroq tur. Uzoq qilaman naxir. Davay battle debos naxir. Aminni chiqaraman. Sikaman qochib ketsang aytib qo'y. Qaqa qochadi. Sen qochmasang. Davay naxir. Muzukayni qo'y 10 marta salom beraman. Aminni chiqaraman qochib ketsang ham. Sikaman. Sikaman aga qochib ket. Kelin salom aytamiz. Odam atoga salom. 10 marta qilaman sikaman oldinga bari. Uyingga anaga tiqaman qotib ketgan. Shundaymi? Jaravera. Bo'ldi na, 10 ta bo'ldi. Oxirigida top oxirigida sponsorlari kuchli ekan. Agar sikaman qotib ketsan bari. Nima deysan? Ena, birovni kotim ichiga solamanmi? Kotim ichiga solasin, davay. Otur, ey, qani o'zma, otur. Otur. Одна минута. Это большой. Два минут, давай. Болды. Аня, болды. Yürüm kalası sorup sana olsun davay. Bir. 30 sekund şu davay. Şey yaptı sorup yürüm kalası.